Bobomiz Zahiriddin Muhammad Boburning 543 yilligi munosabati bilan birinchi oilaviy poliklinika xodimlari tomonidan maxsus ijodiy tuhfa. Oh Zahiriddin Muhammad Bobur, yuz oh Zahiriddin Muhammad Bobur, sarishtai ayshiding ko'ngilni zinhor, uz oh Zahiriddin Muhammad Bobur. Tole yo'qdir jonimga, balolik bo'ldi, har ishniki ayladim xatolik bo'ldi. O'z yurtim tashlab Hind sari yuzlandim, yo rab, netay bu, ne yuz qarolik bo'ldi. Buyuk davlat arbobi, nodir iste'dod sohibi, shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Boburning tavallud ayyomi munosabati bilan yana bir bor nodir merosini yod olamiz. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidur. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidur. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidur.